Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlarim, yaxshimisizlar? Tinchmi? Alloh subhanahu yuribsizlarmi? Kirib keladigan, o'tib ketadigan Qurbon hayit bayrami bilan tabriklayman. O'sha kunlar Qurbon hayit kunlari chiqolmadik, ba'zi sabablarga ko'ra efir qila olmadik. Hech bo'lmagandan ko'ra kech bo'lgan bo'lsa ham Qurbon bayrami bilan sizlarni tabriklayman. Qur'onlik qilishda bu bayramni boshi odam atoga borib taqaladi. Bu Qobil bilan Qobil ham Qur'onlik qilgan. Qobillikini Alloh qabul qilgan, qobilligini qabul qilmagan. Qobil dehqon bo'lganda, bog'bon dehqon bo'lgan. Qobil cho'pon bo'lgan. Qobil eng yaxshisini, eng yaxshi ko'rgan qurilishog'ini Allohga bag'ishlagan. Qur'onlikka Qobil shu boricha borini, ko'p yaxshisini o'ziga olib qolib, bunday o'rta holni Allohga atagani uchun Alloh undan qabul qilmagan Qur'onligini. Bu qurbonlik odam atodan boshlab kelyapti. Ibrohim alayhissalomga Alloh o'g'lini qurbonlik qilishni buyurdi. O'g'lingni qurbonlikka keltirasan dedi, sinash uchun. Ibrohim alayhissalom o'g'lini qurbonlik qilaman deb turgan vaqtida Alloh uni qaytardi. Jannatdan bir qo'chqor tushirdi deydilar. Bir qo'chqor ko'rsida qurbonlik qilish, qo'chqor qurbon qilish shundan kelyapti bizga. Hozir aytibdilar, 3dan birini o'zingga olib qolsang ham bo'ladi, hammasini o'zingga olib qolsang ham bo'ladi degan gaplar aytibdilar ahli ilmlar. Lekin tarqatsangiz savob bo'ladi. Siz qo'chqor sharoitingiz og'ir bo'lsa, bir xil insonlar Allohga iymoni borlar, bir xil Qur'onlik qilaman deydi-da, lekin o'zini sharoiti yo'q. O'sha bitta qo'chqordan boshqa hech vaqosi yo'q o'zini. U bechora o'zi. Lekin shuni ham Alloh yo'lida Qur'onlik qilaman degan insonlarga 3dan birini olib qolish yo suyib o'zi olib qolib, Alloh uchun suyib o'zi olib qolsa bo'ladi, sharoiti og'ir, qiyin odamlarga. Lekin shu bitta qo'chqor tarqatib yorsa ham sharoitiga uncha ta'sir qilmay, yeb ichishi o'zini Alloh holda bo'lsa ham uni suyib tarqatganingiz, yetim yesirga tarqatganingiz savobi ko'p. Qur'onlik o'zi boshida Alloh uchun qilinardi. Yoqaverardilar. O'tinni boshini olib, o'tinni ustiga qo'yib Alloh uchun deb yoqaverardilar. Alloh har bitta payg'ambar bilan yengilligi borib shu Muhammad sallallohu alayhi va sallam davriga kelib Qur'onlikda o'zingiz yesangiz ham bo'ladi, tarqating degan hukm keldi Allohdan. Lekin sharoitingiz bo'lsa, Qur'onlikni suyib yetim yesirlarga tarqatib yorsangiz savobi ko'proq bo'ladi. O'zingizga olib qolganingizdan ko'ra. O'zingizda sharoitingiz bo'lmasa, mayli Alloh yengillik qiladi-da, bandasini yaxshi ko'radi. O'zingizda sharoitingiz bo'lmasa, mana qiyin bo'lsa, o'sha bitta qo'chqordan boshqa narsangiz bo'lmasa, hech vaqt o'shani o'zingizga olib qolsangiz ham bo'ladi. Lekin sharoitingiz bo'lgan inson, sharoiti yaxshi, bitta qo'chqor tarqatsa ham oilasiga zarar qilmaydigan inson tarqatib yorgani afzal. Qur'onlikni tarqating, suyib yetim yesirlarga bering, savobi ko'p bo'ladi. Ular sizni duo qiladi Alloh taolada. Shu tarqatganingiz ma'qul. Endi hozir aytibdilar, mana xafa bo'lmasdan, hozir aytibdilar, olib qolsang ham bo'ladi, nima qilsang bo'ladi. Alloh uchun bo'ladigan narsa xolis qilib tarqating yetimlarga. Payg'ambarlar mol dunyosini sotib tarqatgan yetim yesirga Alloh yo'lida. O'zi g'aribona yashagan. Shuning uchun sharoitingiz ko'tarsa, o'sha qo'chqorni suyib tarqatib yuboring. Olib qolmang o'zingizga. O'zingizda sharoitingiz borku, Alloh uchun bo'ladigan narsa sidqi dildan tarqating bir qo'chqorni yetim yesirlarga. Hamisha Alloh panohida bo'linglar. Yana bayram bilan tabriklayman. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Nasib bo'lsa, Alloh xohlasa yana chiqishlar qilamiz, gaplashamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.